Shirinlik, shirinlik, olib bering shirinlik. Tortlarga kim keladi? Trayfelga kim keladi? Olib bermasangiz shirinlik, kim ham olib beradi? Nafsing juda baloda, cho'ntagimni quritdi. Bankrot bo'lganimni sevgan qizim unutdi. Pulingiz bo'lmasa agar, balo bormi sevishib? M-Loverdan olib bermasiz, ketamiz xayrlashib. Xo'p, qanaqasidan bo'lsin? Shokoladidan bo'lsin, ustida yong'oq bo'lsin. Yolg'onchilar yeganda rost so'zni gapirib yuborsin. Mana sanga zo'ridan, gapirtirib yuboradiganidan, bitta yeganda buni haqiqat ochiladiganidan. Mazza. Hikmat aka, bilasizmi, mani to'rtta yigitim bor. Ikkitasi turar qafasda, ikkitasi bor zapasda. Siz menga sigirsiz, doim sog'ib yuraman. Afsus, buni bilmaysiz, ustingizdan rosa kulaman. Tushunmadim. Shokolad gapirtirdimi? Nima deyapsan u? Voy, yeb qo'ydim. G'alati. Вообще g'alati shokolad ekan.